Assalomu alaykum hammaga. Mana bizni запчасть larimiz kelgan Rossiyadan. Motor deysizmi, val deysizmi, blok deysizmi, hamma narsalarimiz bor. Apparatlar, satellit, medishimiz ham bor. Medishimiz narxi kelsa, narximizni kaska, подвесной kardani bilan 30 million qilib berayotganmiz. Yangi diskasi bo'ladi. Mana shu turishi bo'ladi. Hop, keyin satellitlarimiz bor. Satellitlarimiz ham narxi 1,5 milliondan boshlab 2 milliongacha. Hammasi holatiga qarab. Keyin bu рабочий корзинка larimiz bor. Rossiyadan kelgan. Narxi 750 ming so'mdan. Karam bor. Narxi 200 ming so'mdan. Kaska bor. Keyin nima kerak bo'lsa, yangi запчасть kapotlarimiz bor 2,5 milliondan. Yangi запчасть larimiz ham bor. Yangi головка deysizmi? Yangi rama, yangi кожух bor. Коробка, korpus bor yangi. Apparatlarimiz ham bor. Apparatlarimiz narxi, hop, 3,5 million qilib beramiz. Rossiyadan kelgan рабочий ochilmagan apparat. Vallarimiz bor. Vallarimiz 2,5 million so'mdan. Нормальный bor. Hop, keyin yangi коробка bor. Yangi коробка miz narxi 2 million so'm. Yangi коробка miz bor, keyin yangi коробка miz narxi 20 million so'm. Yangi ishlanmagan, Rossiyadan kelgan. Vallarimiz bu yoqda. Bu yoqda головка larimiz. Головка larimiz Rossiyadan kelgan, hammasi holatiga qarab, hop, 1 milliondan boshlab 2 milliongacha головка bor. Hammasi ishlaydigan holatda bo'ladi. Yangi запчасть larimiz ham bor bu yoqda. Hop, vidishilarimiz bu ham o'sha bir xil 30 million qilib berayotganmiz. Disk yangi diska bo'ladi. Подвесной kardan kaska bo'ladi. Hop, keyin yangi перед imiz 2025-yil. Bu 25 million qilib beramiz. Kimga yangi kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Hop, keyin bu yoqda бортовой larimiz bor. Бортовой oldi 80X larga. Oldi gurlarimiz bor. Oldi gurlarimizni mana shu turishini 20 million qilib beramiz. Бортовой ham 15 milliondan boshlab 20 milliongacha бортовой bor. Shu yoqda. Бортовой larimiz akalar serob, xudo xohlasa. Bu yoqda ham bor, bu yoqda birovlar ham bor. Mana shu bizni joyimiz, manzilimiz Namangan shahar, Nestle zavodi yonida. Orientirni ham tagiga o'tib ketamiz, xudo xohlasa. Keyin akalar, hozir ko'pchilik qiynalib yuribdi 12 21 15 23 запчасть ini topa olmasdan. Bor, yangisi qimmat. Bizda рабочий arzonlari bor. Mana shularni maydalab, bu 15 23 задний si, mana коробка si. Maydalab maydalab sotyapmiz. Mashinalar hammasini qulay narxda qilib beramiz. Bu yoqda ham bor 15 23 запчасть lar, 12 21 12 20, xullas hamma narsasi bor 12 21 15 23 dan. Bu 12 21 головка si. Mana коробка si. Uchilmagan коробка. Kimga nimasi kerak bo'lsa, maydalab sug'urib beraveramiz. Keyin diska ballonlari ham bor akalar. Bu yoqda yana joyimiz bor. Ikkita 12 21, bitta 15 23 traktorimiz maydalab qo'yganmiz. Ballon, diska, hamma narsasi bor. Komplekt traktor turibdi, endi maydalaymiz, xudo xohlasa. Bu yoqda ham bor. Oziq deysin, bak deysinmi, yonbosh bak deysizmi? Samarqand baki. Bu балочный imiz 82 niki. Bu 35 million qilib beramiz. U 15 23 балочный o'zi, 12 21 балочный o'zi. Mana bu 12 21 запчасть lari. Bir bor shunaqa narsalar. Mana bu yana запчасть lari 12 21. Mana bu orqa прицеп ni qo'llari, silindri bor. Tortiq qo'li bor, рычаг lari bor. Hop, keyin shunaqa narsalar bor. Kimga nima kerak bo'lsa, aka, aloqa chiqaverasizlar. Bolalarimiz ham bor.